Nima? Zerikib ketdim? Tromkada zerikasan-da, ukajonim. A? Qayerga ketasan? Uyga? Ozgina tromka qilaylik, ukajonim. Ha? Ketasan? Kimdir xafa qildimi? Ha? Men ham ketaman. Ozgina tromka qildirib, ozishimiz kerak edi, ukajonim. Qorningni qara. Qara, semirib ketyapsan-da. Ko'proq tromka qilishimiz kerak. Ketmaysan? Bobong kelib olib ketar ekan hozir. Bobong qayerda? Ha? E, bobong faqat ishlaydi ekanda. Dam oladimi bobong? Menga qarab ayt. Bo'pti, ketamiz, ketamiz. Bobong dam oladimi? Ha? Qachon dam oladi? Ha, ertagami? Ertaga boraymi oldiga unda? Hozir ozgina tromka qilamiz, ketasan keyin. Ha? Qilish kerak, ukajonim. Ertaga rahmat aytasan menga. Qilamiz ozgina. Ozgina ikkalamiz. Saloh chaqiraymi? Saloh, bu yoqqa kel. Bo'l, birga tromka qilasan. Salohni ham olib qolaman. Ana Saloh keldi. Saloh. Mana, ukang keldi. Billa qilasizlarmi? Mana Saloh o'rgatib turadi. Mana. Ketmaysan, Saloh bilan qolasan. Tegaverma, Saloh. Olib qoladi Saloh. Billa qilamiz degin ayt. Kuchli bo'lasan Salohdaqa. Tromka qilamiz.